Dadasi bugun go'sht olib keling, manti qilaylik. Yangi yilga shashlik qiladi-da, ha? Shashlik yeymiz, ha? Yes, shashlik yeymiz. Aka, kompot qaysidan olay? Gidosligidan ol. Aka, archa bor ekan. Olib chiquni ham ketdik, ketdik. Ey, nimaga archani olib chiqyapsan? Ha, yangi yil bo'lsa archani bezataylik. Sizlarni tozalab olib kir uyga. Ana endi yangi yilga o'xshadi. Ha, zo'r bo'ldi. Yo, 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 yo. Bo'ldi, bo'ldi, kelinglar, onamga aytib qo'yaman. Ona, ammamlar kelyaptilar. Bayramda hamma o'zini uyda o'tkazsa o'ladimi? Voy, To'g'ri, to'g'ri kes. Yopishtirsan tamom. Yopishtir mana. nima qilyapsizlar? Ona zar bilan yangi yil deb yozamiz ha. Menga qara, mana skoching devorni yulib olmaydimi? Yo'q, ham mana. Ship. Yo'q, rohat. Otyapman. Ey, mana choy bilan otinglar zo'r otilar ekan. Yo'q, e. Buni keyin choyni